Oh. Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Demak, bugungi o'tiladigan fanimiz yer qazish va yo'l qurilish mashinalari konstruksiyasi fanidan 11-chi mavzumizga yetib keldik. Ushbu 11-chi mavzumizda traktorning kuch uzatmalari va avtomobillarning yetaklovchi ko'priklari hamda ularning mexanizmlari mavzusi bo'yicha tanishib chiqamiz. Demak, rejani ko'radigan bo'lsak, birinchi rejamiz traktorning friksion ilashmali ketingi ko'prigi. Ikkinchi, traktorning planetar mexanizmli ketingi ko'prigi. Uchinchi, bosh uzatma. To'rtinchi, differensial. Beshinchi, traktorning bort reduktorlari. Mana shu bilan biz tanishib chiqamiz. Demak, mana birinchi rasmimizda berilgan push fraksion friksion muftalik, ya'ni orqa ketingi ko'prik sxemasi berilgan. Kinematik sxemasi shular bilan ketma-ket tanishamiz. Demak, traktorning friksion ilashmali ketingi ko'prik ishlayotganda tez-tez almashtirib turiladigan, tez yeyiladigan ko'pgina detallarga egadir. Olamizki, ko'rib turibmizki, buni hozir mashina detallarida ham o'tasizlar, mashina mexanizmi nazariyasida ham tanishib o'tganmiz. Tishli mexanizmlar bir-biriga to'g'ridan-to'g'ri aloqa qilishadida, demak, yeyilish olib boriladi. Mana 11-chi uzatmada demak turgan bo'lsa, 11, 12 bizda asosiy silindrik uzatmalar qo'llanilmoqda. 3-4 oladigan bo'lsak, konusli to'g'ri tishli uzatma qo'llanilmoqda va mana 7 da ham yana silindrik asosiy uzatma hisobida o'chilgan turibdi. Endi bunda bir qancha detallar bor. Bu detallar yeyilmaslik uchun bilamizki, moylash ishlari olib boriladi. Asosiy konus uzatma ketingi ko'prik, mana shu asosan bizniki konus uzatmaga, demak, o'qlari davomiyligi kesuvchan bo'lgan holatda qilinadi. Korpusida o'rnatish joylashgan bo'lib, ushbu bilan agar oladigan bo'lsak, har biri mana rasmda ko'rsatib turibdi, masalan oladigan bo'lsak, birinchisi tormoz lentasi, ikkinchisi burish muftasini yetaklovchi diski va hokazo va hokazo boshlar hammasini ko'rib tanishib chiqishimiz kerak bo'ladi. Birma-bir bulari vazifasi ma'nolarini tanishib chiqamiz. Demak, bunda bort reduktorlari shesternalari ichida suyuq moyi bor, alohida korpuslarga joylashgan bo'lib, ketingi ko'prik korpuslarining yondanma atseklarida moy yo'q, chunki unda quruq ishqalanish usulida ishlaydigan ko'p diskli friksion boshqarish muftalarining yetaklanuvchi, demak, yetakchi disklari joylashgan bo'ladi. Demak, ketingi ko'prikning markaziy qismida moy vannasi bor bo'lib, barcha podchinniklar mustaqil moylanishga va o'zi izchlamalarga ega bo'ladi. Demak, podchinniklar o'zi shundoq yopiq korpusli tayyorlangan podchinnik qo'yiladi, uning ichida o'zi tayyor moylangan soldirlarimiz mavjud bo'ladi. Tishlashish muftasi va uzatmalar qutisiga ulangan dvigatel ishlayotganda aylanma harakat, asosiy uzatma, yetakchi bonus shesternalardan yetaklanuvchi shesterna orqali friksion burish muftalari yetakchi disklar bilan birga aylanuvchi ketingi ko'prik valiga uzatiladi. Agar bu disklarga yetaklanuvchi disklar ikki siqilib tursa, u holda aylanma harakat barabanlar va shesternalar hamda shu gusinitsa, ya'ni zanjirlarning yetakchi yulduzchalariga baravar uzatiladi va traktor to'g'ri yuradi. Friksion burish muftalaridagi biri ajratilsa, o'sha tomondagi zanjirli yurishda to'xtaydi va traktor shu zanjir tomonga ravon burila boshlaydi. Agar bunda to'xtatilgan gusinitsa tomonidan yetaklanuvchi disklar barabani tormozlansa, traktor to'xtatilganda zanjir atrofida keskin buriladi.
traktor yurayotganda va joyida turganda u oldinga qanday burilsa, ketinga yurishda ham xuddi shunday buriladi. Traktorning planetar mexanizmli ketingi ko'pligi. Traktorning planetar mexanizmi ketingi ko'prik yuqorida bayon qilganimizdek, konstruksiyadagi nisbatan uzatishlar soni ortib boruvchi asosiy uzatmaga ega bo'lgani uchun tuzilishi soddalashtirilgan bort reduktorlardan foydalanish imkonini beradi. Planetar mexanizmli asosiy uzatma tanishib chiqamiz. Demak, 3-chi bu 2-chi rasmda berilgan 3-chisidir. Demak, ketingi ko'prik o'rtasidagi tormozlar 1 va 2ning chetlariga joylashgan bo'ladi. Asosiy uzatma uchining yetakchi shesterniyasi, gubchaklari, ketingi ko'prik korpusi, ichki devorlarining safhalarga erkin o'rnatilgan bo'ladi. Ajraluvchi barabanga mahkamlangan yetaklanuvchi shesterniya bilan muttasil ishlashadigan bo'ladi. Bu barabanning 1 va 2-chi turishi va markaziy shesternalar tormozlari 3 va 4 bosh va planetar uzatmalardan iboratdir. Bort reduktorlarining yetakchi shesterniyasi ichida planetar uzatmalar 2 qator qilinib o'rnatilgan bo'ladi. Barabanning ichki silindrik yuzasiga 2 tochsimon shesterna gardishlari mahkamlangan bo'lib, planetar shesternalar uning tishlari bilan muttasil ishlangan bo'ladi. Mana shu sxemamiz ko'rishimiz mumkin, demak, burish planetar mexanizm bo'lgan keting ko'prikning kinematik sxemasi berilgan. Demak, oladigan bo'lsak, mana mana shu holatlarda kirish chiqish joylari bor. Mana asosiy bizda kelayotganimiz mana konus sumon uzatma shesternasi berilgan va bu yerda vadiylar, mana vadiylar shesterna toch sumon shesternalarimiz berilgan bo'lib turib, shu harakat mana mana shu demak traktorimizni o'ngga chapga burilayotganini ta'minlab berish uchun, burib berish uchun xizmat qiladi. Planetar shesterniya vadiylari va to'xtatish tormozlarining barabanlari bort reduktorlari yetakchi shesternalari demak mana 5 yetakchi shesternalarning vallariga mahkam o'tkazilgan. Planetar uzatmalar markaziy shesternalarning gubchagi va markaziy shesternalar tormozlari 2ning demak barabanlari ushbu vallarga erkin o'rnatilgan bo'ladi. Demak oladigan bo'lsak, mana mana shu sxemamizni to'liq tanishtirib o'tadigan bo'lsak, shu holatlarda demak bu to'liq bizga planetar mexanizmimizning ishlashini ko'rsatib berardi. Aylanma harakat asosiy uzatma yetakchi shesterniyasidan yetaklanuvchi konus shesterniyaga uzatilib beriladi. Demak bunda baraban, planetar uzatmalar, tochsimon shesternalarning, demak mana tochsimon shesterna deymiz, shesternalarning gardishlari bu shesterna bilan birga aylanadi. Markaziy shesterna u yoki bu tomonidan tormoz 2 yordamida to'xtatilishi mumkin. Unda markaziy shesterna qo'zg'almas bo'lganda, demak, vadila barmoqlariga o'rnatilgan planetar shesternalar mos ravishda tochsimon shesternalardan nisbiy aylantirilib qo'zg'almas markaziy shesterna tishlari bo'ylab sirpanib aylanma harakat va birovchi moment vadilaga undan esa bort reduktori yetakchi shesterniyasi valiga so'ngra gutsinitsaga uzatiladi. Bunda to'xtatish tormozi 1 bilan mana birinchisi tormozi 1 bilan demak o'sha tomonga tormoz tanishi kerak bo'ladi. Markaziy shesternyaning to'xtatish tormozi 1 va tormoz 2 bosilganda bort reduktori yetakchi shesternyasining val aylanishidan to'xtaydi. Bu holda markaziy shesterna aylana bo'ylab baravar joylashgan planetar satellit demak satellit shesternalar orqali
Tortishmoq shesterni gardishidan aylanadi. Yetakchi shesterniyalar 5 harf orqali Gutsinitsa bilan bog'langan planetar shesterniyalar vadilasi bunda qo'zg'almas bo'lib, markaziy shesterniya bilan bitta gubchagida bo'lgan tormoz barabani qo'llaniladi. Agar bunda yuritma qarama qarshi tomonda yurgizilsa, unda traktor yuritma to'xtatilgan tomonga ravon yura boshlaydi. Traktorni o'sha tomonga keskin burish uchun to'xtatilgan. To'xtatilganda gutsenitsaning to'xtatish tormozi bosiladi. Ikkala tomondan to'xtatish tormozi bo'shatilib, ikkala holatda ham ushbu ishlar bajariladi. Demak, markaziy shesterniya tormozlari tormozlanganda traktor oldingiga to'g'ri yuradi. Agar ikkala markaziy shesterniya tormozlari bo'shatilsa va aksincha to'xtatish tormozlari bosilsa, traktor to'xtaydi. Masalan, bunga misol qilib turib, T180 markadagi traktorida planetar burish mexanizmini qo'llashimiz mumkin. Bunda traktorning havo sistemasiga ulangan va kranli qurilmalar orqali boshqarish pedallaridan ishga tushiriladigan pnevmatik silindrlar tormozlarini boshqarishdan foydalanish mumkin. Bu mexanizm konstruksiyasining o'ziga xos xususiyati hisoblaniladi. Asosiy pnevmatik sistemasi shikastlanganda va havo bosimi to'satdan demak pasayganda traktorni avariya holatiga to'xtatish uchun traktorda alohida demak traktor alohida ya'ni siqilgan havo zaxirasi bo'lgan rezerv teskari klapan vositasida ishga tushiruvchi moslama avariya tormozlash sistemasi va ikkita qo'shimcha pnevmo silindr bor bo'ladi. Tormoz pedali bosilganda ikkala boshqarish demak boshqarish richagi haydovchi tomonga pnevmo silindr va richak mexanizmi ta'sirida suriladi va traktor oddiy usulda tormozlab to'xtatilinadi. Asosiy uzatmalarning turlari va vazifalari. Asosiy uzatma aylantiruvchi momentni ko'paytirish va uning yo'nalishini avtomobilning bo'ylama o'qiga nisbatan to'g'ri burchak ostida o'zgartirish uchun xizmat qiladi. Shu maqsadda asosiy uzatma konussimon shesternalardan tayyorlanadi. Yakka konussimon oddiy uzatmalar asosan yengil avtomobillarda demak hamda yuk ko'taruvchanligi kichik va o'rtacha bo'lgan yuk avtomobillarida ishlatiladi. Yengil avtomobillarda ishlatiladi. Demak, bunda bu uzatmalarda yetaklovchi konussimon shesternalar kardanli uzatma bilan yetaklanuvchi shesterna esa diferensial qutisi va diferensial mexanizmi orqali yarim o'qlar bilan biriktirilgan bo'ladi. Ko'pchilik holatlarda demak avtomobillarimiz yakka konussimon uzatmalar gipoid ilashmali tishli g'ildiraklarga ega, ya'ni 3-chi bazasini ko'rib chiqamiz hozir. Gipoid uzatmalar oddiy uzatmalarga qaraganda bir qator afzalliklarga ega. Ularda yetaklovchi g'ildirak o'qi yetaklanuvchi g'ildirak o'qidan pastga joylashadi. Bu esa kardanli uzatmani hamda yengil avtomobil kuzovini pasaytirish imkonini beradi. Oqibatda avtomobilning og'irlik markazi pasayib, uning turg'unligi ortadi. Bulardan tashqari gipoid uzatmalardagi shesterna tishlarining asosi kengaygan bo'lib, ularning yeyilishga chidamliligi va yuklanish layoqatligi katta bo'ladi. Ammo bu jihatlar shesternalarni moylash uchun
Shesh tirna tishlarini o'zaro demak ko'tarishida, demak aloqa kontaktida hosil bo'lganda katta kuchlarni uzatish sharoitiga mo'ljallangan maxsus gipoid moylar ishlatilishi talab qilinadi ushbu holatlarda. Demak, asosiy uzatmamizni ko'rib chiqadigan bo'lsak, mana shu asosiy uzatmamiz berilgan shu holatlar bo'yicha, demak, bunda qo'shaloq asosiy uzatmalar deyiladi. Bizda qo'shaloq asosiy uzatma bu holatlar ham keladi. Demak, shularni to'g'risida hozir yana tanishdik, yana davom etamiz. Asosiy uzatmaning tuzilishi, demak, bitta Zilbirz avtomobil misolida keltiradigan bo'lsak, qo'shaloq asosiy uzatma u berilgan. Mana qo'shaloq asosiy uzatma holati, shuni tanishib chiqadigan bo'lsak, demak, har birini ichida joylashtirilgan mexanizmlarning bir qismlardan iborat bo'lib, ular asosiy uzatmaning yetaklovchi vali, yetaklovchi shestrina bilan bir butun qilib tayyorlangan. U asosiy uzatma karteriga mahkamlangan stakan ichidagi konussimon rolikli, demak, podshipniklarda yetaklovchi silindr shestrinalari 12 bo'lgan orqali ham valga ham o'rnatiladi. Shu val flanesiga shestrina bilan ilashishda bo'lgan yetaklanuvchi konussimon shestrina biker qo'zg'almas qilib mahkamlangan. Yetaklanuvchi silindrik shestrina differentialning qutisi hosil qiluvchi uning chap va o'ng kosachalari bilan biriktirilgandi. Bu qutida differential detallari, ya'ni satellitlar va yarim o'qlar shestrinalari bilan birgalikda kristavina, demak, chorbalmoq deymiz, o'rnatilgan bo'ladi. Mana shu holatlar bo'yicha oladigan bo'lsak. Mana bizani birinchi sxemamizda, demak, konussimon shtirildiragimizda shestrinasi turibdi. Mana ikkinchi, bu yetakchi hisoblaniladi. Mana ikkinchi turgani konussimon katta tishli g'ildirak, bu yetaklanuvchi hisoblaniladi va uni o'qiga o'tgan o'qidan qo'shaloq bo'lib turib, demak, bizda asosiy o'sha uzatmamiz qismidagi silindrik bo'lgan, lekin tishlari qiya, qarasanglar, ular tishlari qiya bo'lgan shestrinamiz. Buni aylanish tezligi bilan bu katta tishli konussimon tishli g'ildirak aylanish tezligi bir xil, sababi bitta valga o'rnatilgan. Bu shestrinadan, demak, tishli kichkina tishli g'ildiragimizdan katta tishli g'ildiragimizga, yani mana katta tishli g'ildiragimiz berilgan. Shunga, demak, prochi moment uzatamiz. Shlitsa birikma orqali bu tishli g'ildiragimiz qo'llanilgan va oralig'ida mana differensial satelitlar o'qlari bilan joylashgan holatda turibdi ushbu ko'rinishda. Demak, mana shu ular ishlashi, shular haqidagi ma'lumotlar. Endi bilamizki, asosan bular metal konstruksiya bo'lganligi uchun og'ir va ular yedirilishi tez amalga oshmasligi uchun moylash ishlarini olib borishimiz kerak. Issiqqa bardosh, o'sha bilamizki, o'zimizni iqlimimiz har xil o'zgaruvchan iqlim bo'lganligi uchun shunga qarab turib moylarini o'z vaqtida almashtirib, kerakli ishlarni olib borishimiz kerak bo'ladi. Demak, bugungi ma'ruzamiz shulardan iborat edi. Ma'ruzamizga tegishli savollar esa quyidagilardan iborat. Demak, traktorning kuch uzatmalari, ikkinchisi burish friksion ilashmali ketingi ko'prik, uchinchisi burish planetar mexanizm va ketingi ko'prigi va to'rtinchisi bosh uzatma vazifalari va tuzilishi nimalardan iborat? Shu savollarga javob berishimiz kerak bo'ladi. Endi nima savollar bo'lsa berishingiz mumkin bo'ladi. Kimda nima savol bor? Shular haqida to'liq tanishuvni qilamiz, olib boramiz. Endi bitta tilagim bor. Mani shu tinglab o'tirganimizda, boshqansa qilganimizda shu ayrim talabalarimiz qo'liqchida mana sxemalarga chizib, umumiy hammalarga aktiv ochib qo'yib, boshqansa qilsak, mana ikkita darsdan beri kuzatyapti, mana ayrim talabalarimiz qo'liqchib xuddi kompyuterni yaxshi bilaman deganday qilinibdi. Endi buni kim qilganini ham bilmayman. Endi sekin buni hali o'ziga telefon qilib aytamiz. Bu yaxshi ish emas, ko'rinib turibdi. Qilayotgan ishi slaydlarga chizib, bu haligi insoniylik nuqtai nazaridan chetga chiqib ketishi bo'libdi. Shuning uchun bu holatlarni takrorlamasligimiz kerak.
Uchun bularga e'tibor berishimiz kerak. Nima savolingiz bor? Javon aka, bu laboratoriya Savolingiz bormi? Javon aka, Eshityapman. laboratoriya amaliyot ishlarini bajarishda qandaydir namunami shunaqa narsa Bor, bor. berishingiz kerak. Xo'p, laboratoriya o'qituvchilar, amaliyot o'qituvchilar bilan bog'lanmagan bo'lsanglar, mayli, men namunalar beramiz. Ular ham dars o'tishyapti, laboratoriya amaliyot bo'yicha. O'sha kuni o'tdi. Amaliyot o'qituvchilar ham, laboratoriya o'qituvchilar ham. Bo'lmasa, men o'zim ham namuna berib, o'sha haqida videolari bor, qanaqa bajarish to'g'risida tashlab yuboraman gruppaga. Shundan foydalanasizlar, uchala gruppaga ham. Tushunarlimi? Shunday Ma'ruza bo'yicha esa testlar ochib qo'yaman. Hozir bitta kamchiliklar bor, internetda sal muammolar bo'lganligi uchun universitetimizda shularni to'g'rilaymizda, ochib qo'yamiz, keyin internet ishlayverasizlar oraliqlar ham. Xuddi o'tgan yili qanaqa oson test bo'lgan bo'lsa ham, bu safar ham shunaqa sizlarni ham bilamiz, shu ozgina bo'lsa ham bilim qolish maqsadida shu mavzularga tegishli testlar berishimiz mumkin bo'ladi. Yana kim nima qanaqa savoli bor? Nima tushunmoqchiliklar bo'yapti? Javobni aka eshitaman. Jamoliddin aka, eshitaman. Shu mexanikadan testlarga, ma'ruza testlarga kirsak, cheklangan deb kirmayaptida shu. Ayni u mashina detallariga Xolmirzayevga uni alohida gaplashamiz. Hozir o'zimiz yer qaz mashinalari bo'yicha gaplashaylik, mayli, uni alohida keyin gaplashamiz. Xo'p, nima savollar bor? Mana E'zozbek Matchanov deganlar endi kirib kelyaptilarmi? Savollar yo'qmi bitta? Yo'q. Xo'p, bo'lmasa e'tiboringizga rahmat. Sog' bo'lasizlar, nima bo'lsa aloqada chiqib qolasizlar. Xo'p, sog' bo'linglar, omon bo'linglar, o'zingizlar asrang. Xo'p. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling.